Demokratik o'zgarishlar, kuchli fuqarolik jamiyati va qonun ustuvorligini ta'minlash maqsadida mamlakatimizda yangi O'zbekistonni bunyod etishga qaratilgan tadbirlar, albatta xalqimiz farovon turmushi, yurtimiz istiqboli va ravnaqi yo'lidagi adolona sa'y-harakatlardir. Ta'kidlash joizki, so'nggi 7 yilda xalq dardini eshitish borasidagi siyosat yo'lga qo'yilgan yangicha xalqparvar tizim tufayli yillar davomida millionlab yurtdoshlarimizni qiynab kelgan muammolarga barham berilib, yashash, o'qish, ishlash va xizmat qilish sharoitlarini yaxshilashga ham yurtlarimiz turmush darajasini oshirilishiga erishilyapti. Harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari ijtimoiy huquqiy himoyalash, ularni har jihatdan qo'llab-quvvatlash, muammolarini tinglash va ularning yechimini topish maqsadida Nukus harbiy prokuraturasi tomonidan Shimoliy G'arbiy harbiy okr qo'shinlar qo'mondonligi, Qoraqalpog'iston Respublikasidagi tegishli vazirlik va tashkilotlar bilan hamkorlikda Nukus garnizonida joylashgan 2-chi sonli yopiq harbiy shaharchada sayyor qabul o'tkazildi. Unda harbiy shaharchada istiqomat qilib kelayotgan 100 nafardan ortiq harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari ishtirok etib, ularga mutaxassislar tomonidan huquqiy maslahat va tavsiyalar berildi. Qabul davomida 15 ta murojaat qabul qilinib, yechimini hal etish borasida tegishli tashkilotlarga yo'naltirildi. Ular ichida imtiyozli ipoteka kreditlari asosida uy-joy masalasi, kommunal xizmatlar ko'rsatish hamda boshqa masalalar bo'yicha murojaatlar tinglandi. Tadbir doirasida kitob yarmarkasi o'tkazilib, harbiy xizmatchilar va ular oila a'zolari uchun o'zbek va jahon adabiyoti klassikasi motivatsiya beruvchi nashalar taqdim etildi. Shuningdek, Nukus harbiy gospitali hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tegishli mutaxassislar ishtirokida harbiy shaharchada istiqomat qilib kelayotgan harbiy xizmatchilarning oila a'zolariga tegishli tibbiy tavsiya va yo'llanmalar berildi. Mana bugun harbiy qismimizda Nukus harbiy prokurori boshchiligida sayyor qabul o'tkazilmoqda. Ushbu sayyor qabulda barcha tashkilotlardan mutaxassislar mavjud. Biz Sog'liqni saqlash vazirligiga murojaat bilan chiqqan edik. Sog'liqni saqlash mutaxassislari tomonidan murojaatimizni ijobiy hal qilib berishga va'da berildi. Harbiy shaharchadagi barcha oilalar o'z murojaatlari bilan ishtirok etmoqda.